Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hidoyat chevarlari tikuv sexi o'z ish faoliyatini yo'lga qo'ydi. Har xil turdagi kiyim-kechak mahsulotlari tikiladi va zakaz olish xizmati yo'lga qo'yildi. Va imkoniyati cheklangan xotin-qizlarni ishga taklif qilamiz. Yotoqxona, oziq-ovqat shu tikuv sexi hisobidan bo'ladi. Yaxshi ishlagan ishchilarga 1 million 1.5 million ish haqi bilan ta'minlanadi. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Kitob tumani Hidoyat chevarlari tikuv sexi. Telefon nomerimiz 91-911-0598 va hamda 99-586-0598.